Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan Komiljon va siz Avto Techno kanaldasiz. Unda biz boshladik. Bugun bizlar bajaradiganimiz telefonda juda ham sifatli normalni preview tayyorlashni o'rgatamiz. Video darsligimizni boshlaymiz. Bizlarga preview tayyorlash nimaga kerak degan savol bo'ladi. YouTube kanalingiz bor, YouTube kanalingiz ustiga rasm qo'yish uchun u preview deb aytiladi. O'sha previewni yasashni kompyuterda Photoshop, Adobe Photoshopda yasaladi, ammo bizlar telefonda bajaramiz. Telefonda bajarishimiz uchun bizlarga ikkita ilova kerak bo'ladi. Va men o'zimning Telegram kanalimda o'sha stikerlarni tashlab qo'yaman. Telefonda tayyorlashimiz uchun ikkita programmalarning nomi video opisaniyasida yozib qoldiradi va hozir ham aytib o'tamiz. Mana PixArt va PixelLab programmalari kerak bo'ladi. Bizlar birinchi PixelLab programmasiga kiramiz. PixelLab programmasiga kirganimizdan keyin bu yerga yozamiz. Bu yerga telefonda preview tayyorlash deb yozamiz. Endi xohlagan boshqa narsalarni ham yozsangiz bo'ladi. Katta harf bilan yozishingizni maslahat beraman. Agar katta harf bilan yozsangiz, agar ko'zga ko'rinarli bo'ladi va juda ham yaxshiroq bo'ladi. Telefonda plus yana tekst preview preview. Okay. Preview tayyorlash deb yozamiz. Okay. Yana plus text. Tayyorlash deb yozamiz. O'zingiz xohlagandek previewlar tayyorlashingiz mumkin. Bu endi shu videomizga taalluqli preview tayyorlayapman. Tayyorlash deb yozamiz. Tayyorlash. Tayyorlash. Okay. Telefonda. Endi bunga font beramiz, shrift beramiz. Chiroyliroq yozuvda yozamiz. 2-chi kategoriyaga o'tganimizdan keyin bu yerda mana font program font bo'lim bor va fontdan xohlagan previewlarimizni ko'rib bosib olishimiz mumkin. Mana men mana shu preview shriftni tanladim. Okay. Mana preview telefondani bosamiz va yana fontga kirib yana o'shani bosamiz. Xohlaganingizdek qilishingiz ham mumkin font. Yana o'sha okay, mana endi bunga rang beramiz. Chiroyli ranglardan beramiz. Mana endi buni kattaroq qilib olishimiz mumkin. Videomizdan boshini to oxirigacha ko'rsangiz, agar shuna bo'lishingiz mumkin. Mana preview tayyorlash. Endi bunga telefondan bitta bosib rang beramiz. Color. Colorga kirib va color bu yerda colorni tanlasak rang uni bunaqasini beradi. Gradientga kirsak boshqacharoq beradi mana. Bizlar colorga tanlab olishimiz ham mumkin. Colorga tanlab xohlagan rangingizni tanlab olishingiz mumkin. Masalan men qizilni tanlay, romata qizilni tanlamagan ekanman. Okay, previewni bosamiz va yana colorga kiramiz va xohlagan rangingizni berishingiz mumkin. Masalan sariq rangni berdik. Okay, tayyorlash, color va yana rang tanlaymiz. Rang tanlamasak ham bo'ladi buni sizga. O'zingizni dizayn tasavvuringizga o'xshatib chiroyliroq qilishingiz mumkin. Mana telefonda preview tayyorlash. Endi buni chetlariga rang beramiz. Mana stok qilib, endi qoraroq qilishimiz mumkin, qizil qilishimiz mumkin, ko'k, ko'kroq. Mana xohlagan narsa qilamiz. Telefondan bosamiz va stok, ya'ni shu ishni qilamiz va rang beramiz. Mana qaysi rangni beramiz? Sariqmi, ko'kmi? O'zingiz xohlagan rangni qo'yishingiz mumkin. Chiroyli bo'lsa bo'ldi. Mana shuni tanladik va mana tayyorlashni bosib yana o'sha narsani yana qaytaramiz. Mana bu yerda color bor, colorga kirib rang tanlab olamiz. Tamom. Mana buni o'ziga rang tanladik. Stokka kirishimiz kerak edi. Bo'lmagi rangini qilamiz. Mana okay va mana bu yerda mana stroke deb yozilgan shu strokeni bosganimizdan keyin enable ledni yoqib qo'yamiz. Yoqib qo'yganimizdan keyin rang tanlab chetlini sal kattaroq qilishimiz mumkin. Mana oq, ko'k, qizil, sariq qilaylik, chiroyliroq bo'lmoqchi. Yo'q. Qizil mumkin, hozir qizil qilsak chiroyliroq bo'ladi. Mana
mana shuni qo'yamiz. Yo'q. Ancha qizil chiroyliroq bo'ldi. Endi okay, nima bo'lsamiz va kattaroq qilib olishimiz ham mumkin buni bu tekstimizni. Mana. Mana tekstimizni juda ham katta, normalni o'zingizga yoqqanidek qilib olishingiz mumkin. Mana telefondan ham kattaroq qilib olamiz. Endi telefonda preview tayyorlash. Preview tayyorlash. Telefonda preview tayyorlash. Endi buni bu tekstimizni qiyshiqroq qilishimiz ham mumkin. Mana endi qiyshiqroq qilib olishimiz mumkin uchun mana bu menimcha mana telefonda tayyorlash previewni bosamiz va buni bosib sal maydaroq qilib olishimiz ham mumkin chunki bunday qilayotganimizda chotda boshqacharoq bo'lyapti. Yaxshi bo'lmayapti. Nol qilamiz va sal maydaroq qilamiz. Mana maydaroq qilib olamiz. Mana tayyor telefonda preview tayyorlash sal teparoqqa olamiz. Endi orqasiga shadow soya beramiz. O'zingiz xohlasangiz qo'ymang, xohlasangiz qo'ying. Bu sizning istagingizga bog'liq. Mana. Endi tayyor previewni bosib yana shadowga kiramiz va yoqamiz va rang beramiz. Ko'kmi, qorami, oqmi deyilku. Xohlaganingizni qo'yasiz mana. Okay, mana bunga bosib yana shadow bunday. O'zingiz xohlagandek chiroyli previewlar tayyorlab olishingiz mumkin bu ikkita programmada mana. Endi buni orqasini stikerga o'xshatishimiz uchun 4-chi bo'limga kirib, transparentni bosamiz. Va mana, tayyor. Endi bu rasmimizni export qilamiz va save to gallery. Saving bo'ldi. Endi reklama beradi. Reklama bermaslik uchun buni o'chirib qo'yamiz va endi PixArt'ni bitta bosib turib, start editing'ni bosamiz. Start editing'ni bosganimizdan keyin o'zimizga xohlagan preview'ni tayyorlab olamiz. Endi bu yerda start editing'ga yozib qo'ygan tepalga endi orqa fonimizga qaysi uni qo'yamiz. O'yin qo'ying. Xohlagan narsangizni qo'ying. Masalan, men o'yin qo'yaman. Asfalt 19. Endi rasm qo'yamiz. Mana shuni qo'yamiz. Download bo'ladi mana. Endi buni YouTube'ga mos qilamiz. YouTube'ga mos qilish uchun mana oxirgi YouTube deb yozilgan. Endi YouTube'ga mos qilib olamiz va OK'ni bosamiz. OK'ni bosganimizdan keyin bu effektga kirib blur qilamiz. Bu degani orqasi ko'rmaydi. OK. Blur berganimizdan keyin endi bo'yinagi rasmlarni o'tkazib olamiz. Mana add photo qilamiz. Va add photo qilganimizdan keyin telefonda preview tayyorlash addni bosamiz va bu rasmimiz, bo'yinagi rasmimiz yuklanadi bu yerga mana telefonda preview tayyorlash. Yana add photo qilamiz va add photo qilganimizdan keyin mana bu rasmni tayyorlab, mana bu rasmni tashlab yerga qo'yamiz. Mana bu rasmni qo'yamiz. Ana shu rasm tayyorini o'zimning Telegram kanalimdan olib, yana qo'yishingiz mumkin xohlaganlar uchun. Endi shunaqa stikerlarni nomini ham pastga yozib ketaman. Endi buni sal chappa qilamiz, bunday qilamiz. Mana telefonda preview tayyorlash. Mana. Endi bunga HDR effektini beramiz. HDR 2 effektini berishingiz ham mumkin. HDR ning o'zini effektini ham berishingiz mumkin. Mana HDR bu degani iPhone qanday rasmga oladi? Chiroyli rasmga oladi. 12 megapiksel bo'lsa ham, mana chotki qilib qo'yadi. Endi oxirida ham HDR 2 bor. HDR 2 u ham juda chiroyli rasm bo'ladi, mana kachestveni bo'ladi mana. Qanday OK'ni bosamiz va mana qo'yildi. Endi telefonda preview'ni bosib, yana buni HDR qilib olishingizni maslahat beraman effektga kirib. Yo boshqa xil effektlar qo'yishingiz mumkin. Bu o'zingizning xohish istagingizga bog'liq. Esingizdan chiqmasin, men sizlarga sizlarga yomon bo'lsin demayman, mana HDR 2 ni qo'yib, va juda ham chiroyli bo'ladi. Mana telefonda preview tayyorlash. Endi bunga shadow berishimiz mumkin orqasiga, mana shu rasmimizga. Mana
бордга кирип қўйишимиз мумкин, четини mana shadowga kiramiz va shadow beramiz mana. Mana buni qayerga bo'lishi, mana bundayroq qilamiz. Yo'q, buni bundayroq qilamiz. Color beramiz, rang beramiz bu yerdan. Telefonda preview. Endi buni ham orqasiga yana shadow beramiz. Bunday qilib postni. Mana adjust blurni kamaytiramiz. Qoraytiramiz, rang qo'yamiz. Endi orqasiga postga qarab Color'da basıp Mana telefonda preview tayyor. Endi buni mana bu yerdan yuklab olamiz va galereyamizga saqlanib bo'ladi. Ana previewimiz tayyor. Videomiz yoqqan bo'lsa like uchun kommentariyada izohlaringizni qoldiring va kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Barcha videolarimiz faqat video darsliklar va sifatli. Hech dahshat videolarni faqat bizning kanalimizdan yuklab ko'rishingiz mumkin va o'rganib olishingiz mumkin. Xayr, sog' Aman bering.